bugun darsimizga xush kelibsiz bu darsimizda fetch bilan qanday qilib o'sha post so'rovini qilishni o'rganamiz ming bor uzr bundan oldingi yozgan videomizda ovozimiz unchalik ham yaxshi emas edi shuning uchun videoni qaytadan yozyapmiz hozircha ko'radigan bo'lsak bizni kodimizda o'sha serverdan qanday qilib uzerlarni ro'yxatini olayotganligimizni ko'rib o'tishimiz mumkin hamda o'sha sahifani bosganimizda bizda sahifamizdagi o'sha ma'lumotlar yangilanganligini ko'rib lekin biz shunday e, narsani xohlardikki o'zimizni o'sha yangi yozlarni qo'shishdi demak buning uchun albatta biz serverga so'rov qilishimiz kerak hamda bu so'rov orqali biz yangi ma'lumot unga jo'natamiz reqrest inga o'tadigan bo'lsak bu yerda o'sha dokumentatsiyasini ko'rsatishgan ya'ni qanday qilib yaratish uchun mana bu yerda o'sha postga o'tadigan bo'lsak bu yerda aynan mana shu endpointimizga ya'ni ap users endpointga uh, post so'rovini berishimiz kerak demak bu post so'rovimiz ikkita o'zi bilan uh, parametrlarni olishi mumkin name hamda jovob vaholanki uh, bizni hozirgi ro'yxatimizda first name last name hamda imagimiz bor bu. uh, endi bundan qaytadigan agar so'rovimiz muvaffaqiyatli bo'ladigan bo'lsa bizda ikki yuz bir orqali uh, name hamda javobimiz qaytayapti shuningdek uh, bizda id bor hamda created at ya'ni yaratilgan vaqtini ko'rsatuvchi so'rovimiz bor uh, killa buni amaliyotda sinab ko'raylik hozir ko'r bizda juda ham oddiy bir uh, form inputlarimiz bor uh, demak birinchi inputimiz bu boya uh, dokumentatsiya bo'yicha ko'rganimizdek naymga javobgar uh, ikkinchisi esa job uh, demak bular uchun o'sha handle input degan Uh, metod yaratdik bu metodimizni asosiy maqsadi uh, mana shu inputdan olingan valyularni olib bu statega qo'yish kerak demak bizda o'sha boshlang'ich namimiz bo'sh hamda javobimiz bombo'sh empti uh, stringmiz bor demak o'sha handle inputimizda um, eventni uh, argument sifatida qabul qilib olamiz demak unda event targetdan biz name hamda value ni destructure olamiz demak mana bu yerda ko'radigan bo'lsangiz agar bu sintaksga sal tushunmaydigan bo'lsangiz hech qisi yo'q bu nima bo'lyapti bu yerda agar biz mana buni olib tashlasak name'imiz endi bu yerda ba'zan o'sha mana bunga qarab name yoki job bo'lishi mumkin to'g'rimi lekin mana bunda yozsak bu bizga shu narsani anglatadiki har doim qaysi filni yozishingizdan qat'i nazar uning nomi nima bo'libdi? namga aylanyapti mani um, misol uchun yozib ko'radigan bo'lsak consl lox qilaylikko'ak namimiz alisher to'g'rimi endi bu yerga driver debhaliyam namni nomi nima o'sha drayverimiz nameni o'rniga yozilyapti demak biz buni hal qilishimiz uchun mana bumiz o'zgaruvchimiz dinamik ya'ni ba'zida jo ba'zida nam bo'lyapti o'shaning uchun biz buni mana bunday braketga oladigan bo'lsak bu yerda bu o'sha dinamikligni bildiradi ya'ni mana buni bu o'sha esk holatida bu obyektning o'sha property nomi emas bu o'sha obyektdan keladigan property nomini variable ko'rinishda qabul qilyapti chunki nameni o'rnida nima bo'ladigan bo'lsa bu yerda o'sha şey, yangi property yaratadi ismimiz alisher deymiz teacher deydigan bo'lsak demak javobimiz techer namimiz alisher bo'ldi juda judayam yaxshi endi keyingi qiladigan ishimiz biz bu so'rovlarni serverga jo'natishimiz uchun bitta metod yaratamiz bu metodimizni nomi create user De, demak buning uchun biz bitta url endpoint shuni o'zini shunday kopiya qilib olaman faqat bizga mana bu ortiqcha paa kerak emas demak users bo'limiga boryapti endi ko'radigan bo'lsak ikkala holatda ham bizda url larimiz bajaradigan funksiyamiz bir xil faqat nima farq qiladi buni aytganimizdek şey, bu yerda o'sha so'rovimizni metodi bu Uh, post bo'libdi. De. demak post bilan qanday ishlanadi uh, yuqorida aytganimizdek o'sha standart uh, fetchimiz bu get bo'ladigan bo'lsa de. ya'ni shu um, url endpointimizdan pointimizdan get soroni amalga oshirsa biz postni amalga oshirishimiz uchun uh, salgina konfiguratsiya qilishimiz kerak demak bu o'zi bilan maxsus o'sha um, um, options oladi configuration options osha request uchun uh, demak bu nimalardan iborat eng bizga kerakligi bu yerda bizda metodimiz bor Demek, bir gol demakbeol beramizda request konfiguratsiyasini yozamiz demak method post e, ko'rganingizdek bu ket ham bo'lishi mumkin po ham delit ham bo'lishi mumkin manimcha bu o'sha e, postlar turlar haqida oz muncha ma'lumotga egasizlar keyingi bizga kerakligi e, modimiz hozircha shart emas mod sizga qachon kerak bo'ladi agar siz o'sha um, boshqa domendan turib sizni serveringizga so'rov qilishlarini xohlamasangiz demak bunda o'sha uh, corse deti crors originga ruxsat berish kerakligini aytib o'tyapti ya'ni istalgan domendan hozir shunga o'xshab qilyapsiz ajax qilishingiz mumkin demak bunga ruxsat berilgan bizga uh, shart emas demak uh, kesh depti demak kachda uh, nima kelgan ma'lumotni serverda saqlab qolish kerak yoki yo'qligini aytib o'tyapti odatda bu o'sha jo'natiladigan so'rovlarimiz bu kashf qilinmaydi keyingi holatimiz bu o'sha demak credentials, credentials bu o'sha sizga kerakli bo'lgan o'sha login parollar odatda o'sha session id bo'lishi mumkin boshqalarni qo'shib jo'nataylikmi ha yoki yo'q odatda bular jo'natilmaydi agar bo'lyesa credential the same origin o'sha login parollar yoki session bilan ishlaydigan bo'lsangiz albatta buni berish uh, kerak keyingi bizga eng kerakli bu uh, headers bo'lim demak headers bu biz qanaqa turdagi so'rovni amalga oshiryapmiz demak application json jeson formatdagi um, biz so'rovni amalga oshiryapmiz endi um, tek shtml bor keyin streaming turlari bor buni boshqa boshqa turlari bor lekin bizga aynan mana shu narsa so, form shu uh, turimiz ma'qulroq jeson um, keyingisi bizga kerakli bu body demak ko'radigan bo'lsak bodyda um, biz oddiygina o'sha uh, objektni jo'nata olmas ekanmiz buni uh, st string ko'rinishiga keltirishimiz kerak demak buning uchun o'sha jason string fi metodi yordam beradi biz bu yerda nima jo'natamiz um, leinni hamda javbni demak buni qayerdan olamiz demak biz buni albatta yuqoridan statedan olamiz name hamda job this that, state demak bundan olamiz hamda so'rovni amalga oshiramiz agar hammasi to'g'ri bo'ladigan uh, bo'lsa mana bu yerda consul logda ko'raylik qani nima qaytyapti bizda tekshirib ko'ramiz xo'sh yaratilgan metodimizni battenga berishimiz mumkin xohlasangiz o'sha form biib on submitda bersak ham bo'ladi ret user kel endi sinab ko'ramizret Boom. demak ko'raydigan bo'lsak bizda nima qaytdi bu serverdan qaytyapti demak techer alisher hamda qanaqadir id berishdi işte, hamda kretd yaratilgan vaqti haqidagi informatsiya berdi de. Demek biz bu keladigan ma'lumotni endi mana bu yerga qo'shishimiz mumkin demak buni qanday qilib amalga oshiramiz albatta buni statemizga update qilayoganimizda bizni eski ma'lumotlarimiz o'chib ketmasligi kerak ya'ni override qilib yubormasligimiz kerak Um, uh, demak immutable ko'rinishida amalga oshishimiz kerak imual degani bu uh, mutt qilmay ya'ni o'zgartirmay eski ma'lumotni deganlig aytadigan bo'lsak bizda users listimiz bor erayda demak buni ichiga nima olamiz o'sha işte, statedagi barcha anoalarni olamiz uh, e albatta bu era bo'lganligi bu uchun buni z mana bunday ko'rinishda hamda bizga serverdan kelgan ma'lumotni olishimiz mumkin buni ham bunday qilamiz Test. Data is not iterable. adashmasam mana buni nazarda de? tutyapti mana bunday qo'yamiz unda demak ko'radigan bo'lsak endi ro'yxatimizda undefined undefined paydo bo'ldi hamda handa uzersliimizd yettita ro'yxat borligini ko'rib o'tishimiz mumkin endi hozir mana bu yerda o'sha this state thtatuedeymiz bu unchalik ham to'g'ri emas chunki bu yerda o'sha stateimiz har doim asinxron ko'rinishda update bo'ladi qachonki biz mana bu yerda o'sha kreteni bosganimizda statega qo'yyapmiz demak keyin tasodifan yana orqasidan bosishimiz mumkin demak bir necha marta bosadigan bo'lsak aytaylik aslia bu yerda emas faraz qiladigan bo'lsak sizda o'sha produktlar ro'yxatimiz bor kartda o'sha yerda sonini oshiradiganigizda bu o'sha serverga borib ma'lumotlarni yangilaydi to'g'rimi demak o'sha o'rtada serverni tezligi bor boshqasi bor update qilishga ulgurmay qolgan bo'lishi mumkin demak shunday jarayonda bizda o'sha har doim eng oxirgi ma'lumotni olishimiz uchun biz buni callback ko'rinishida yuklashimiz keraksta demak bunga yana bitta beramiz um, this statei o'rniga previw state deymiz demak mana bu usulimiz to'g'riroq hisoblanadi demak bu yerda o'sha previu stateimiz albatta bu ham this statega teng lekin bu o'sha eng oxirgi versiya ya'ni update bo'lgan holatiga teng demak e sinxron ko'rinishda updat qilishda shu ko'rinishda update qilsak yaxshi chunki bu eski statening qiymatiga bog'liq o'shaning uchun e, mana e, shu ko'rinishda ishlatsangiz e, maqsadga muvofiq hisoblanadi Ko'raydigan bo'lsak o'sha e, bu yerda yana bitta tekshirib ko'ramiz demak e, bir muncha ko'proq vaqt ketdi ushga umuman olganda bizda ro'yxatimizda 7 ta Uh, ro'yxat bo'ldi shakllandi um, endi bizda undefined andefiney chiqyapti bu narsani man xohlayman keling shuni to'g'rirlab qo'yaylik um, datani biz birozgina o'zgartiramiz uh, keladigan obyektimizni barcha narsasi ya'ni id retedi olamizda um, first name data name ga teng bo'lsin last namimiz yo'q keyin a keldi o'sha last name, job jobni beri барамыз. data Job. Hello. World. Create. креть demak bizda hello world ismli foydalanuvchimiz bor umuman olganda o'sha Um, ro'yxatimiz konsisteny ya'ni uh, bir xilligini ta'minlash uchun shu holatda berdik endi birortasia defalt imij berishingiz mumkin edi uh, hech qanaqa imijimiz yo'q hozircha demak biz bunga bior berishimiz mumkin xo'sh o'ylaymanki sizlarga bu metodimiz ham tushunarli bo'ldi deb qolgan um, o'sha uh, metodlari bilan bir tanishib chiqishingiz mumkin mana bu yerda fe um, keyin bu yerda o'sha ba'zi bir yana boshqa enpolarz bor siz bular bilan ishlab o'zingizni bilimingizni yanada mustahkamlab ko'rishingiz mumkin demak bularni man siz uchun mashg'ulot sifatida qo'shimcha mashg'ulot sifatida o'zingizga qoldiraman nihoyatda qiziq o'rganish uchun juda ham foydali bo'lgan manba hisoblanadi bugungi darsimiz uchun shu kelasi darsimizda biz aksiyosga to'xtalib o'tamiz o'ylaymanki bu darsimiz bundanda qiziq bo'ladi hozircha xayr